Assalomu alaykum. Aziastar kompaniyamizdan mana gazoblok uskunalarini ishlab chiqaryapmiz. Bu mana shinegimiz 6 metrli 219 razmerda. Qum elevatorlarimiz polniy воздушный sistemada qilingan. Qumda o'zi elab, o'zi klan tortib, mana bunkerlarimiz, lentalarimiz archa lentadan. Bu zavodimizda 100%lik har bitta detaligacha ko'rib chiqqanmiz. Avtomat holatida, o'ta ideal holatda ishlab chiqarilgan. Bular mishalkalarimiz. Zavodimizda 50 tonnadan 200 tonnagacha sement idishlar, silislar ishlab chiqariladi. Bu mana reskamiz. Gazoblok uskunalarini avtomatlashtirilgan reska. Zashniklar. Jahon standartlariga javob beradi. Eksportga chiqqan texnologiyalar bular hammasi. Yana silislarimiz bor. Bularda ham 150 tonna, 200 tonnagacha qilib bera olamiz. O'ta mukammal qilingan ish. Buni polniy sborka bo'ladi, hamma yog'i o'zida mustahkam. Zatorlari ham hamma taraflama yaxshi ishlangan silislarimiz. Kimga mana shunaqangi uskunalar, zavodlar uchun silislar va avtoklav uchun qopqoqlar, mana avtoklav zavod qurmoqchi bo'lganlar uchun ham avtoklavlarda ishlab chiqaryapmiz. Bizga murojaat qilishlari mumkin.